Assalomu alaykum, Nil Flowers kanali obunachilari va YouTube kanali obunachilari. Sizlar haliyam YouTube'da meni kuzatayotgan bo'lsalaringiz, Telegram kanalimni topolmayotgan bo'lsalaringiz, Telegramga kirasizlar. Telegramga kirganlaringizda eng yuqorida mana bunaqa поиск belgisi bor. Mana xuddi shu belgini bosamiz. Bosganimizda klaviatura chiqadi. Shunda mayda harf bilan Malika, uchta a yoziladi va 12. Mana qaranglar. Xuddi shu Malika 12 yozuv chiqadi va bu yoqda bizani kanalimiz chiqadi. Ana shu kanal bizani kanalimiz. Shu kanalimizga kirib, qo'shilish belgisini bosib, qo'shilib va kanalimizda yangiliklarni, mahsulotlarni ko'rib turishlaringiz mumkin. YouTube'ga nisbatan Telegram kanalimizda tez-tez rasmlar tashlab, videolar tashlab turamiz. Va заказ i borlar mana bu yerdan bosib, mediadan tanlasalaringiz judayam qulay. Mana media. Bemalol bu yoqdan заказ larni tanlab, skrinshot qilib, nimadan qancha kerakligini ko'rish uchun bemalol shu yoqdan ko'rib, личка mizga o'tib yozasizlar. Личка miz mana bu, qizlar. Mana личка miz birinchida turgan, mana bu ko'k yozuvli личка o'zimiz личка miz. Kirib bemalol yozishlaringiz mumkin. Va o'rganish kurslarini yana qolganlarini ham ko'rmoqchi bo'lsalar, havolalar degan joyga o'tib, mana qolgan videolarni ko'rishlaringiz mumkin. Agar shunda ham tushunmayotgan bo'lsalaringiz, 99 041 21 38 nomerini Telegramga yozinglar, o'zim ulab qo'yaman.